Assalomu alaykum Zuhriddin aka, biznes qilishdan asosiy maqsad nimada degan savollar juda ham ko'p beriladi. Sizdan javob olishga qaror qildik. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar. Savol uchun rahmat. Biznes qilishdan asosiy maqsad har bir insonda o'zining uchun orzu maqsadi bo'ladi. Bizda ham shunaqa orzu maqsadimiz bo'lgan. Mening orzu maqsadim moliyaviy erkinlikka erishish bo'lgan. Moliyaviy erkinlikka erishgan inson xotirjam bo'ladi, erkin bo'ladi. Misol uchun xohlagan joyga sayohatga bormoqchi bo'lsa, sayohatga bora oladi. Do'stlariga, oilaga ko'proq vaqt ajrata oladi. Eng muhimi vaqtni boshqara oladi. Biznes bilan shug'ullanish, demak, moliyaviy erkinlik bularning sog'liq uchun foydasi qay darajada? Sog'liq uchun juda ham katta foydasi bor. Birinchi o'rinda odam xotirjam bo'lgandan keyin, erkin bo'lgandan keyin xohlagan joyga sayohatga boradi, sanatoriyaga davolangani boradi yoki o'zini, masalan, sog'lig'ini tiklash uchun sport bilan shug'ullanadi. Mana shunga hokazo. Biznesda sayohatlarni ham o'ziga yarasha o'rni bormi? Albatta, shu sohaga kirganimda to'g'risi Toshkentdagiga chiqmagandim. Hozirgi kunda Xudoga shukr 12 viloyatda shogirdimiz bor. Hamma viloyatga 5-6 martalab borganmanda. Masalan, Samarqand, Buxoroda juda ko'p borganmiz. Shu ham tijorat, ham sayohat degandek. Ha, nafaqat sayohat uchun, balki biror bir narsa yetkazib berish uchunmi, nima uchun? Albatta, shu mahsulotimiz yetkazib berganmiz zakazlarda dastlabki qilib. Demak, mahsulotlar o'z navbatida O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati ham mavjud. Albatta, yetkazib berish xizmatimiz mavjud va mana shu mahsulotlarimizni olgan insonlarga, shu biznesga qiziqqan insonlarga shu sohani ipidan ignasigacha o'rgatamiz, amaliy va nazariy. Chunki bu sohani boshlagan odamda nazariy bilim bilan xolos, internetdan, YouTube'dan ma'lumot ko'rgan bo'ladi, uyda bu narsani amaliy qilmagan bo'ladi. Biz buni o'rgatamiz. Demak, nafaqat tovar bilan, ya'ni mana shu biogomus bilan birgalikda buni yetishtirish uchun qandaydir bilimlar ham egallash kerak. Albatta. Masalan, uchun har oylik bilim kerak bo'ladi. Har bitta faslda o'zini beradigan oziqasi bor, qaraladigan etablari bor, shularni o'rgatamiz. Buni ham o'ziga yarasha sirlari bor. Albatta, hamma sohaning siri bo'lgandek, bu sohaning ham siri bor. Shogirdlarga o'rgatish qay tarzda olib boriladi? Xo'p, shogirdlarga o'rgatish, bizda Telegram kanalimiz bor, ertaga obunachi bo'lishadi, qo'shiladi. Ertaga polni obunachilar beramiz, darslar beramiz unga. Yoki shu Telegramda lichkamizga yozishadi. Ertaga to'liq ma'lumot beramiz. Har bitta shogirdga qandaydir ma'lum bir darajaga chiqib olishguncha shaxsan o'zingiz o'rgatasiz. Albatta. Mana siz sohani to'liq egallaguncha uni oldi turamiz. Qana savol bo'lsa, javob beramiz. Qana muammo bo'lsa, shu muammosini hal qilishga amaliy yordam beramiz. Demak, obunachilarimizdan bizni kuzatib qolishlarini so'raymiz. Sizga beriladigan savollar juda ham ko'p. Bu savollarga keyingi videolarda batafsil to'xtalamiz degan umiddaman. Aka, rahmat. Salomat bo'ling.